Agar kimdir uni sevgan mashg'ulotidan chalg'itsa, Amerika bo'risqa g'azablanib, o'shanga yarasha javob qaytarishi mumkin. U hatto pumaga ham javob qaytara oladi va bu aqlli mushuk darhol xavfsiz masofaga uzoqlashishni afzal biladi. Ammo bo'rsiq birovlarning uyida hukmdorlik qilishga hech uyalmaydi va hech kim uni bunday ishtiyoq bilan qazishiga to'sqinlik qila olmaydi. Bu nigohlarga bir qarang.